Qancha qilishdi aka? 8000 narxi berishgan, bergangiz yo'q, qo'shilib sotiladi. Bu plyonka bu aka? 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar mana. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg'gacha yoki 7-10 kg'gacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. 2013 Changyang yakka kabina ekan-a bu. Bu oyda akalar. Mana qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. 2013 Donken ishqozlariga akalar mana. Buni yili nechi? 19. 19. 2013-yilda ishlab chiqarilgan akalar Donken ishqozlariga mana bortli Donken tent ruxsatlari bor aka. Hayfe ishqozlariga 2007-yilda ishlab chiqarilgan qayta jihoz a. Hurmatli obunachilar, Andijon boshqa bozordamiz, Changyang ishqozlariga, Changyang dubl kabinali. Yakka kabinali Donfeng so'raganlarga xullas hammasidan cho'kka qildik. 90 like bosib kanalga obuna bo'lsangiz, Andijon mashina bozoridan albatta videolar bo'ldi. Hammaga omad. Assalomu alaykum musofirdagi qadrdonlar, sizlar musofirda bo'lib turib, ota-onangiz yoki yaqin insonlaringizni tug'ilgan kun yoki bayramlarda qanday sovg'a bersam ekan yoki qay tarzda tabriklasam ekan deb o'ylab tursizmi? Unday bo'lsa sizlar bizning xizmatimizdan foydalaning. Ota-onangiz va yaqin insonlaringizga sizlarning nomingizdan navbatdagi bo'lgan sovg'alarimizni birgalikda borib chiroyli qilib qo'shiqlar, she'rlar bilan, tilaklar bilan birgalikda sovg'alarni topshirib, ko'ngillarni olib xursand qilib kelamiz. Bizning xizmatdan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma berish shoshiling. Hayfe ishqozlariga 2007-yilda ishlab chiqarilgan qayta jihoz a. Kesilgan. Tentga ruxsat olib qo'yilgan. Bort uzunligi qancha aka buni? 240. 240. Bundan uzun akalar. 240 balonlari yaxshi, yangimi aka? Yangi, yangi. Metani bor, balon yangi, resul qo'shtirilgan. Benzinda ham yuramak aka? Benzinga. Ham benzinga, ham metanga yuragan akalar. Motor injektor. 52 tali ya. Poligi mana akalar, chexoli bor, bari bor, magnitofon. Yo'q aka magnitofon. Magnitofon bitta kolonkacha olib qo'yib yuringlar. Mos yaxshimi aka? Muslar yaxshi, mana taglarini ham ko'ringlar aka, mana taglari ham. Ulangan joyi. Ulangan joylari yo'q. Konteyner splashni bosilgan aka. Shtoba, mana ko'ringlar. Bu qo'yilgan sabab akalar, orqaga yonga jirilib ketmaslik uchun oldini olish uchun xuddi shuna qilingan. Bu yangi qilib qo'yibsizlar. Yangi qilingan aka. Mana konteyner bort kraskasini qilib chiroyli qilib chiqilgan. Olasiz, faqat minasiz, ortiqcha pul sarflamaysiz. Endi to'g'ri, qayta jihozda o'tgan bo'lar ekan. Endi puliga yarasha atak. Lekin labulaga qaraganda nisbatan ko'proq yuk oladi. 1,5 tonna. 1,5 tonna. Labo qiynaladi, lekin 1,5 tonnaga. Mana. Hayfe ishqozlariga. Bitta oldini ko'ringchi aka bilan. Ishqozchilikka. Shunga qo'rgansizmi aka? Qizim emi aka? Qizib ketmaymi? Bo'ldi. Nech pul? 6800 kam. 6800 dollar. Kami bor ekan akalar. Minorman insonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini kelishtirib beradi. Bugun narx qildim aka. Nech pul atrofida chiqsin, narx puli bor, olaman degan inson. Oltin tepasiga. Oltin tepasiga chiqsa sotamiz. Uzunligi qancha deysiz buni? 240. 240, demak 20 sm uzun bo'ladi, 30 sm. Tayyor, yopiladi. Kalitlimi bu aka? Demak, bozorga ham bo'lar ekan-da aka. Bozorga ham bo'lar ekan akalar mana. O'zi avto bak, damaz ekan-da aka. Moslangan ekan mana akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeringiz? 93. 785. 66 22 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini albatta kelishtirib beradi. Qayerdagi aka? Anjonni, motor mo'z karobka joyida. Rasul qilmaydi, ha? Xo'p. 2013-yilda ishlab chiqarilgan akalar, Donfeng ishqozlariga mana bortli Donfeng tent ruxsatlari bor aka. Tent ruxsati bor. Borti qancha buni? 2,5 mi? 260. 260ligidan akalar. Qancha urgan? Bu radnoy mi, kesilganmi? Radnoy. Bir yuzi? 98. 98 ming yurgan akalar mana. Pollik, chixol. 5,5 ming.
Yasalgan bortlar ham mana. Ko'rishlaringiz metani bor. Resor qo'shtirilgan ekanlar. Benzin ham yuram aka bu? Kent ruxsati bor. Tent yo'q lekin ha? Tent yo'q. Motori qanaqa ekan buni? Nechtalik? 52 talik. 52 talik ha? Nech xil so'rayapsiz buni? 5.5 ming dollar kami bor. Bozor qancha qildi? So'rab ketishyapti. So'rab ketilyapti. Narx bo'lgan yo'q. Lekin kelishtirib beriladi. Telefon nomer 90 lik 541 0656 ga chiqishaveradi. Motor mo'z korobka yaxshi. Zadimo savoz chiqmaydi. Nechta nolari? 1.5 tonna 1 tonna 200 oladi. 1 tonnadan ziyod olaveradi bemalol. Buni yili nechi? 19. Bo'ldi. 2019 akalar mana. Changang ishqozlariga dubl kabinali changang. 98 talik. 98 talik motor. Tunkalari qoplangan, balonlari yangi, orqa tonirovka. Yurgani 148 ming yurgan, elektriski, ya'ni luks konditsioner. Chexollari yangi qilingan. Monitorlari bor edi mana. Kraska toza. Karnizda petno bor xolos, ha? Bitta poli qilib olasizlar yoki zavodchi poligida turaveradi. Andijon mashina bozoridamiz akalar. Bortligi 220 likdan, ha? Tushunmadim. 220 mi? 220 likdan metani bor. Nechtalik u metan? 90 talik, ha? Mana akalar. Ko'rishlaring mumkin. Balon rasvo qilmaysiz. Endi bitta resor qo'shtirib olsa ko'proq yuk ko'taradi, ha? Bo'ldi. Balon. Tek 10 turli balonlar. Benzinga yuradi. Nechta rasvo qiladi aka? Tushmadim. Benzinda nechta rasvo qiladi? 10 tadan ziyod bo'lsa. 10 ta atrofida? Yuk bo'lsa shunaqa ko'taraveradi. Mana. Nech pul endi bu narx aka? 12. 12 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor sorab-sorab ketyapti. Sorab-sorab ketilyapti. Narxiga yo'q bir. Jazman bo'lgan yo'q, ha? Yo'q. Qancha atrofida chiqsa narx puli bor? 11 tepasiga. 11 tepasida sotiladi. Telefon nomer bunga. 90. 90 lik 541 0656 raqamiga chiqib turadi. Mashina o'zlaringiz nomlangiz. Kelishtirib beriladi. Tent ruxsat bor, lekin tentda ham bor. Tent yo'q. Ha, bu tent yo'qmi? Bunichi? Ikkovini ham tent yo'q ekan, faqat ruxsati bor ekan. Xo'p, motor mo'z korobka. Albatta Rossiyada turib, O'zbekistonga kelmoqchimisiz yoki O'zbekistondan Rossiyaga bormoqchimisiz? Biz sizlarga eng arzon taksilarni taklif qilamiz. Ekranda nomer turibdi. Eng komfort mashinalarda luks konditsioner bilan borib kelasizlar. Yoki Rossiyada yurib kirdi chiqdi qilmoqchimisiz, ishonarli taksi izlayapsizlarmi? Bunga ham mana ekranda nomerlarga aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Afsona TV kanalidan ko'rdim desalaring, albatta bonuslari bor. Eng qizig'i 10 ta mijoz to'fergan insonga bonusiga 5000 rubl kartasiga tashlab beradi. Bunaqasi faqatgina Afsona TV kanalida bo'ladi. Hammaga omad. Bu yog'i sizlarga havola. Sog' bo'lasizlar. Joyda akalar, mana qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. 2013 Donken ishqozlariga akalar mana. Zavodskoy. Bortlar ham zavodskoy, balonlari mana yangi deb bo'lib turibdi aka. Yangi qo'ygansiz balonni? Ha, balonlari to'rov ham yangi. To'rov ham yangi, metan bor, ha? Metani bor ekan akalar. Uzunligi qancha buni? 270. 270 ligidan polilar bor, chexol. Qancha yurgan? 190 ming. Magnitofonlar bor, 190 ming yurgan. Bu nechtalik bu otkichi? 52 talik. Ramalari butun, ko'rsatib qo'ying. Mana, ramalarni ko'ringlar akalar mana. Butun ekan ramalar akalar. Bitta resol qo'shtirib olganda aka. Bu zavodskoy va resol. Ha, zavodskoy. Zavodskoy holatida mana. Tashimaganda bu? Ha, og'ir yuk tashimagan aka. Ezilmagan. Mana akalar. Motor mo'z korobka hamma yo'q yaxshi. Motor mo'z korobka yaxshi.
Rasmi narmon akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroqlarsa narxini kelishtirib beradi mana. Tentki ruxsati bor, tayyor. Chaklari butun mana. Necha pul aka? Pulini 7000 deyapmiz, kelishtirib tushib beramiz. 7000 dollar. Kami bor. Nechta oladi endi aka bu? Dokumentda 1 tonna. Dokumentda 1 tonna. 1,5 tonna bemalol ko'taradi. Motor mos korobka yaxshimi? Yaxshi. Motor mos korobkasi yaxshi. Tenti yo'q-a buni hozir? Yo'q, tenti yo'q. Mana shu holatda sotiladi. Bugun bozor necha pul qilishdi aka? Sorab-sorab ketilyapti. Sorab-sorab ketdi. Telefon qilishvorsin, kelish olasiz. Mosda ovoz yo'q-a? Yo'q, hamma yo'q hozir. Telefon nomer 90'lik 259 39 79 rakamlarına qo'ng'iroq qilib turadi. Kelishilgan holatda sotiladi aka. Xo'p aka, bozor bersin. Yili necha aka? 13 2013 Changyang yakka kabina ekan bu. Yakka kabinalisi tayyor bu ham. Bortligi tunkalari qoplangan. Benzinga ham yuradi. Yo, o'z benzinmi bu? Yo, gaz. Gaz ham bormi? Gazi bor ekan. Kraskasi qaytlardi aka? 30% bor. 30% kraskasi bor-a? Bo'ldi, bort uzunligi 275 edi na bu? 270. 70. Chexol polilari mana ko'ringlar. Magnetofon yo'q ekan. Kolonka bor. Bitta qo'yib olsa bo'ldi ekan-a? Kolonka bor, ha. Tentki ruxsati bor. Tentichi? Tentki ruxsati bor. Tenti ham bormi? Yo'q. Ruxsat bor ekan-a, faqat gazolonimiz bor. Metani bor ekan mana. Ramalari butun. Ramas butun, ha? Mos karobka yaxshi. Mos karobka joyda ekan. O'zi yo'q mosda. Ha, masa yorug'i sinig'i yo'q. Tvorkasi yo'q. Ramada? Ramada. Balon 50% yaxshi. Mana minarman insonlar bo'lsa qo'ng'iroqlarsa, chexol polik hamma yo'q joyda, motor yaxshi. Qo'rg'a butun, piyak butun asosiysi. Benzinga ham yuradi, i metanga ham yuradi. Mana qancha yuradi aka metanda? 150. Qancha? 150. 150 km. Ha, 200 atrofida yuradi. Bilasiz, hech o'lchamaganmisiz deymanda? Ha. Shu o'ylanib gapiryapsiz. Nechta na bosgansiz ko'pi bular? Nimasi? Yuk. 1,5. 1,5. Qancha atrofda sizda naq puli bor? 7000 deyapsiz, kelishtirgan. 7000 dollar so'rayapsiz, kami bor, kelishtirib berasiz, telefon qilsa. Avariya bo'lib, kaltaygan joylari yo'qmi? Yo'q. Faqat kraska bor 30%. Bo'ldi. Telefon nomer 90'lik 256 16 23 rakamlarga qo'ng'iroq qilishlar, kelishtirib berasiz. Qayerdagi mashina? Anjonda o'ziniki. Bo'ldi aka. Jipcha yetmay qolsa, qilib bera olasizmi? Bir haliga tur kelib qolsalaringiz bilanga. Endi hali kelishib qolsangiz, ha? Bo'ldi aka, bozor bo'lsin. 2014. Bu plyonka bu aka, ha? 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekanlar mana. Changyang so'raganlarga tayyor tentlisi, bort uzunligi 270ligimi bu ham? Xo'p, qancha yurgan aka bu? 230.000. 230.000 yurgan. Luks konditsioner, ha? Luks konditsioner yo'q ekan lekin. Tari bor. Chexol pollik. Elektriski albatta, oynalar chirib ko'tarsangiz bo'ladi bemalol. Tenti bor mana. Tenti ham boshqacha. Visor qo'shilib qo'yilgan. Metan 2 ta, nechtali bu? 30 talidanmi? 2 ta 30 talimi? Yo'q, 1 ta 65 ta, 30 ta. Dokumenti bor ekan. 90 tali bo'lami shunda? 95 tali. Zadimoslar yaxshi aka. Bo'ldi. Motor qanaqa 69 talimi? Motor ham yaxshi deyapti mana. Duga ham qo'qqibdan oyoq qo'yib chiqsangiz ham bo'ladi. Orqaga zadni ko'rsangiz, faqat shuga tegadi. Mana. Iku metanga ham dokument bor. Mana. Anchadan beri minasizmi aka? Ha, 1 yildan beri minasiz. Mana.
Neç pul soruyoruz? Naşet denemesi bırakın da ki. Bu feride. 8 yarım? 8 yarım. Kami bu. Kaç akıl işte? Kılıç yaptı. 72 olur. 7200 dolarını akıl işte bir gezi yok. Koşulsa satarız. 7 yarım. Çe tepere oldum. Sokmara oldum. Ha 7 yarım tepesine çıksın mı? 8 tepesi 7 yarım tepesi. Telefon numar. 99'lik. 903 06 30 rakam çıkış olarak her de kemiyor ki Andijon da uzun eki Dakin siz bilen bir tor var Motor, moz, karabka zaten mozı geçe yakışı ha Çiçip çetmeyi kalsa kutuban bir orası mı? Gelişseyiz Fakat nakul gen Bolda alaka çıkışa geliş orası 2014 akıla Board lisiden sonra gelirler ki bana Board lisiden 14 balonlarda Yiliyem 14 Tünkeleri koplengen Bana taglarını kurşayım ki ramaları bütün resul koşturulgan balon kolatları yakışı metana bor bana metana bor da tinti benimki yok olsa kere hak ana minarman insanla bulsa alak hiç kurşayla bitti resul koştur basa layım yine hem köprü oy koladı benzin yem yürüyordu benimki ana zaten dostlar Bana Biz kandisyonere gelir Çekollar radno uzun iki bana Uzun iki çekollu diye gel Prastoy 69 sali ya bu Motor 150 bin 150 bin yürügene gelir Çekilere bütün Görüşleri mümkün Neden takan cürü yaptı bu? Ha, sizler bilmezler ha. Toldurmizler ha. Toldurmizler. Toldıramız ona kadar kilometre yoksa. Neç bunlar harika? 8 yarım. 8 yarım bin dolar ki ama bu. Kaç akıl işte ki? 8 bin. 8 bin. Narkı verişken bir gezi yok. Koşulsa satılar. TNT yok ha hazır şu halatta. Bu telefon numar? 97'lik. 97'lik. 273. 272. 272. 57'li bir. 57-51 rakamı kongurak olur. Aslar ekeler. Beyim alal. Keliş olsa siz bulat. Çip çetmeyi kasayan. Telefon arkalı. Yok ki kelet minip kurup. Nateşkar başına başına neden var? Tellep. Kola gani yok kanını. Satıp alışı mümkün. Bu olaki bazar besin. Ben az abonacılar. Çangeng. Nateşkar doğum feyin sonra gelkilerimiz için. Ama bir de kursalarım bulat.